davriy sistema va davriy qonun 50 test o'zbekcha to'plam bo'yicha qirq to'qqizinchi test ruscha to'plam bo'yicha rezefor tajribasi birinchi sun'iy yadro reaksiyasi demak rezeford azot 14 to'rt izotopini oladi va unga alfa zarracha ta'sir ettiradi ikkiyu to'rt reaksiya natijasida kislorodni o'n yetti izotopi hosil bo'ladi va proton chiqadi demak ushbu reaksiyada alfa zarrachani 1/4 qismi ishtirok etgan ekan alfa zarrachalarning 1/4 qismi shu reaksiyaga sarflangan va tarkibida 12.04 10 darajasi 23 dona elektron tutgan kislorod olingan demak kislorodni 1 molida 1 mol kislorodda kislorod atomida 8 mol elektron bo'ladi buni qayerdan bildim kislorod 8 element tartib raqami 8 ga teng bo'lgan va elektro elektron neytral bo'lishi uchun 8 sakkizta protonga ta elektron to'g'ri kelishi kerak 8 ta elektron borligini kisloroddi bilamiz va 12.04 ikkiyu o'n darajasi 23 dona kislorodni nechta mol ekanligini topishim kerak bilamanki 1 mol zarrachada xohlagan biron bir bir mol zarrachada 6 u 0.2 o'n darajasi 23 dona zarracha bo'ladi 12 u 0.4 to'rt o'n darajasi 23 ni bo'lishim kerak 6 u 0.2 o'n darajasi 23 ga. o'shanda o'n darajasi 23 bilan o'n darajasi 23 uch qisqaradi o'n ikkiyu nol to'rtni oltiyu nol ikkiga bo'lsam ikki chiqadi 2 mol demak elektron bo'lgan 2 mol elektron 2 mol elektron necha mol kislorodda bo'ladi buni topishim mumkin bemalol proporsiya orqali 0.25 yigirma besh mol kislorodda bo'ladi nol yigirma besh mol bu yerda hosil bo'lgan kislorod nol butun yigirma besh mol bo'lgan reaksiya natijasida va reaksiyaga ishtirok etgan alfa zarracha ham nol butun yigirma besh mol bo'lishi kerak chunki bitta alfa zarracha bir mol alfa zarracha bilan bir mol kislorod ta'sirlashsa hosil bo'lsa bitta alfa zarracha ta'sirlashsa azot bilan bir mol kislorod hosil bo'ladi degan reaksiya bo'yicha shunday bo'lyapti mana bir moliga bir mol nol yigirma besh mol kislorod hosil bo'lgan degani bu reaksiyaga nol yigirma besh mol alfa zarracha ishtirok etganligini bildiradi va bu ishtirok etgan qismi bir taqsim to'rtni tashkil qilar ekan ya'ni nol yigirma besh bir taqsim to'rt bo'lsa umumiy hamma alfa zarrachalar bir mol bo'lgan bir mol bo'lgan qolgan nol yetmish besh moli aлюмiniy uchun sarflangan alyuminiy plus alfa zarracha ikkiyu to'rt yigirma yettiyu o'n va bu yerdan hosil bo'ladi demak kremniy o'ttiz plus demak 10 14 va proton ushbu reaksiya Xo'p. alyuminiy bilan qancha gramm kremniy izzotopi olinadi demak kremniy izotopini topish kerak nol yetmish besh bir mol alfa zarryacha ishtirok etgan paytda bir mol kremniy olinadi nol yetmish mol alfa zarracha ishtirok etganda nol yetmish mol kremniy olinadi demak kremniyni bir moli o'ttiz gramm bu yerda yigirma yettiga to'rtni qo'shsam 31, bir mana bu yerdagi birni ayirsam mana buni ayirsam demak o'ttiz massali o'ttiz ezotopi hosil bo'lishi kerak ushbu reaksiyadan kremniyni demak ni ko'paytirsam nol butun yetmish beshga chiqishi kerak kremniyni massasi demak yigirma ikki butun besh gramm kremniy hosil bo'lgan kremniy 30 dan ikkiyu besh gramm hosil bo'lgan b javobni no, olamiz